Abu aka, mashinangiz qanaqa? Lexus jala. Abu aka, qattiq turasiz? T1 jala. Kommentariyaga kirishga qo'rqyapman. Ну mayli, ketdi, let's go. Abu aka, tishingiz qani? Yo'q jala. Bu bolaga jazo 1 kilogramm semichka. Gif lekin, kopiya lekin. Tishlar orasida oqibat yo'qolibdi. Abu aka, tishingiz qanaqa? Kamshu jala. Abu aka, tishingiz qanaqa? Qurt bosgan jala. Abu aka, tishingizni kim qoqqan? Sekret jala. Bu tish orasidan most ochilganmi deyman. Hushtak chalishni bilasizmi, jonim bolam? Suv qiynalmasdan o'tib ketyapti-yu, to'siqlarsiz. Abu aka, tishingiz nechta? 4 ta jala.